İzlanda da Vat alıp yaşayman fakat Siz ne etsen söz İzlanda da Orası yarıydı Assalomu alaykum. Bugungi shodarakoringiz bilan ayni vaqtda sizning qarshingizda Vopken o'z jamoasi boshchiligidagi mehribondan tabrik loyihasi sizning mana shunday go'zal kuningizda, shunday baxtiyor kuningizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shodarakoringiz, bugungi go'zal kuningiz muborak bo'lsin. Sizga bir savolimiz bordi. Bugun mana sizning xonadoningizga, sizning go'zal kuningizga kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan biz hozir sizning qarshingizda turibmiz? Tör toptengiz mana shu mehribon dadajonlarini baxtini o'ylab, mana bugungi shodanakunlarda mana shu farzandingizga halol luqma berib boqqaningizni, onajonlarni esa tunlari bedor bo'lib aytgan alalarini bugungi shodanakuningizda, bugungi go'zal kunlar, bugungi go'zal kuningizda o'zlarining faqatgina bir kunlik rahmatlarini biz bilan berib yubordilar. Bugungi shodanakuningiz, bugungi go'zal kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bitta gulimizni bitta ushlang. Hozir beramiz, hozir beramiz. Mana qarang. Dadajonimiz bizni mana shunday kunlarga yetkizguncha mana shunday halol luqma berib boqib katta qilib qo'ygan ekanlar. Ular uchun nima xizmat qilsak ham, mana shu xizmatlarini barakam. Nima qilsak ham mana shu dadajonimizni xursandchiliklari uchun mana shu shodona kunlarda nima qanaqa ish qilsak ham baribir kam deb biz bilan ajoyib mana Alloh panohida asrasin deb nomlangan ajoyib joy namoz jamlamasini berib yubordilar. Hozir buni ochib ko'rsam ruxsat bersalaringiz. Buni o'z qavatida Ajoyib joy namoz bor dadajon. Ushbu joy namozda mana shu farzandlaringizni duo qilasiz degan niyatda biz bilan berib yubordilar. Yuqori qavatida esa ajoyib bo'lgan Qur'oni Karimning to'plamlari, undan tashqari mana qo'l tasbihi bor, elektron tasbih bor. Mana shu bu yerdan ajoyib mushkambalari bor. Mushkambalarni sepib mana shu farzandlaringiz doimo esingizda tushsin. Qur'on kitoblarini o'qiganingizda mana shu farzandlaringizni, joy namozda boshingiz egilganda mana shu farzandlaringizni, oila a'zolaringizni duo qilishganida farzandingiz bizga ushbu sovg'ani berib yubordilar. Ushbu sovg'amizni hozir Qarsaklar sarozosida dadajonlarga topshirib qo'yamiz. Xursandmisiz? Farzandlaringiz tomonidan ajoyib surpriz tayyorlangan ekan. Sizga yoqdimi ushbu sovg'amiz, ushbu surprizimiz? Undan tashqari onajonlarga ajoyib guldasta olib kelgandik, buni ham o'zingiz topshirib qo'yasiz. Qarsak chalib turinglar. Xursandmisiz? Farzandlar tomonidan tayyorlangan sovg'ani, surprizni siz uchun bir umrli bir esda qolarli voqea deb hisoblasak bo'ladimi? Bugungi shodona kuningizni qanaqa bo'ladi deb o'ylagandingiz? Qulay bo'lishini kutgandim. Rahmat, farzandlarim ya. Qarang, mana farzandlaringiz tomonidan sizga shunday mehr, shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bunday farzandlar bilan doimo faxrlanib yurishga majbursiz. Undan tashqari mana shu dadajonimiz barcha injiqlarimizga ko'nib keldilar. Mana shu o'zlari halol luqma berib o'qdilar. Bizni shunday kentirib qo'ydilar, o'zlari shu holatda yurdilar. Biz shunday yeganimiz oldimizda, yemaganimiz ketimizda. O'zlari esa barcha atakalarni bizga berdilar. Bundan keyingi hayotlari doimo shirin bo'lsin. Hayotlari doimo totli bo'lsin. Ajib tort ham buyurtma qilgandilar. Ushbu tortni ham Qarsaklar sadosida sizga topshiramiz. Marhamat dadajon. Rahmat. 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 Mana farzandingiz Dilshod bizga bir narsani aytdilar-da, dadajonimiz shodona kunlar yaqin qoldi. Biz bilan taxminan bir hafta 10 kun oldin dadajonimni qanday xursand qilsak, ko'ngillarga quvonch ulashamiz. Nima qilsak, ularning hayotlariga yana bir o'zgacha nima deydi, yangi kunni bag'ishlaymiz deb mana shu g'oyani tuzishga bizga yordam berdilar. Bu g'oyani tuzishda yordam berganlar uchun o'zimiz minnatdorchiligimizni Dilshodga aytamiz. Ajoyib dil izhorlari, ajoyib samimiy tilaklarni hozir farzandingiz Dilshoddan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat. Dadangizga qarab gapiring. Shu paytgacha biror ishdan kelmadi. Xo'p, chiqalar. Sizga o'tmadi. Shukran, bega tarbiyalaringiz mana bu yaxshilar. Aka o'tal qilgan tabrikni bir rahmatli masfatda qabul qilasizlar muhtaram dadajon. Odamlar orasida Dilshodbek, men o'g'lim deb faxrlanishim uchun doim
Rahmat. Yana kimdan eshitamiz bugungi shoda kunda? Assalomu alaykum onajon. Bugungi shoda kuning muborak bo'lsin. Kelinglar, mayli. Kelinglar, marhamat. Ishlaysizmi muborak kuning? Assalomu alaykum. Rahmat. Mana bugun Dilshodjon tomonidan dadalarning shodona kunlariga ajoyib surpriz, ajoyib sovg'a tayyorlagan ekanlar. Bugun shodona kunlarida qanaqa tilaklaringiz bor? Qanaqa samimiy gaplaringiz bor? Tilagim shu umrda baraka topgan shukr hatto shu tomonga kelsin. Zo'r kelib bilan boshqa qaraymiz. Bachalar o'zim kelsin. Rahmat. Qarta cho'qinglar yaxshilar. Rahmat. Undan tashqari avvalan bu xonadon mutaxassislar, jonbachalarim, uzoq umr ko'ringlar sizlar. Mana bugun bizning opacham turgan kun ekan. Uzoq umrlan ko'rsin, ko'rgan umrli uzoq bo'lsin. Farzandlarimiz huzurini ko'rsin, qo'shlar qarisin, mehnati rohatiga bo'lsin, doim yaxshi bo'lsin. Yordiyalarni urdigan. Rahmat. Otasimdan mana doim mana opacharamni to'y tomoshasiga kelgan bu taqdir qilsin. Doim yaxshi bo'lish yerga beraylik. Rahmat. Tilaydim uzoq umr. Rahmat. Bitta qarta chalib qo'yinglar shu onajonimiz gaplariga. Bugun biz xursand bo'ldik. Dadilmurod aka, mana shu farzandlarni e'tiboriga, bugungi hurmatiga loyiq ekansiz. Bugun farzandlaringiz sizga mehrli, e'tiborli ekanligini yana bir marta isbotlab berishdi. Chunki hayotimiz davomida doim kuzatib kelamiz. Mana hayotimizda yoki televizordan, kinolarda ko'ramiz. Mana oila a'zolarini bir-biriga kerak bo'lmagan holatlarni ko'ramiz. Ayrim farzandni otaga yoki ayrim otalarni farzandlarga kerak bo'lmagan holatlarni, o'rtadagi mehr e'tiborni yo'q holatlarni ko'ramiz. Lekin bugun biz bu xonadonga kelib xursand bo'ldikki, mana shu farzandlar tomonidan otaga, onaga shunday mehr e'tibor ko'rsatilgan ekan. Hozir mana shu oila a'zolari o'rtasida biz ajoyib, uzilmas bir mustahkam ko'prik bo'lib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shodona kuningiz, bugungi go'zal kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Mana bizni loyihamizda asosiy yana qismi bor. Dilmurod aka, mana kameralarimiz, oila a'zolaringiz guvohligida mana shu kameramizga qarab hech qachon kasal bo'lmayman. Doimo xursandchilik kayfiyatida oila a'zolarimdan birgalikda shu davrada yuraman deb va'da berasiz. Ushbu va'dani biz sizdan kutamiz. Marhamat. Xohlasa shuncha ishladik. Bu taramdan bironmas ilonmasin. Hech qachon kasal bo'lishga haqqimiz yo'q. Kasal bo'lmaymiz. Bugunga kuchimizni ishlayveramiz. Rahmat. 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 Farzandlarga nima tilaklaringiz bor? Menga yaqin bo'lsa, baxtini bersin, omadini bersin. Shunday. Rahmat. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman deb quchoqlab qo'ying daraizlarni. Yana kimdan eshitamiz bugungi shodona kunlarda? Keling. Ana kameraga qarab ayting qizim. Mening dadam yonimda daraxtliman, taxtliman, shiddatliman, saxliman. Men hammadan baxtliman. Mening dadam yonimda savlat tukib yuruvchi, uy turida turuvchi, men kim deguvchi. Mening dadam yonimda o'zida podshohligim, duosi panohligim, quvonchim do'stligim. Mening dadam yonimda yagona do'stim o'zi, nasihat har bir so'zi. Menga yo'l bosgan izi, mening dadam yonimda balam tog' qiblagohim, el uchun sulton shohim. Shukr senga Allohim, mening dadam yonimda ko'nglimda yashnar bahor. Bo'ladiki man bexabar, tashvish hamim yo'q sahar, mening dadam yonimda.
mana shu farzandlaringiz tomonidan tayyorlangan sovg'a, surpriz. Surpriz orqali sizni ko'nglingizga ozgina xursandchilik ulashgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Mana endi marhaba, keling. Qizi, ana endi yana. Chiroyli hayotini va aylagan, farzandlarini shohdek yuksak saylagan, o'zini unutib bizni o'ylagan, otamni, onamni asragin Alloh. Hayotda go'xuda chekib zahmatni, sabr va shukrda qilgan mehnatni sira aytmadilar biror minnatni. Otamni, onamni asragin Alloh. Xizmatida bo'lay dunyo turguncha, yoshim ulg'ayibdi qadrin bilguncha, men hali ularni rozi qilguncha, otamni, onamni asragin Alloh. Dadajon, nima tilaklaringiz bor? Dadajonim tug'ilgan kunlari ekan. Keling, yaqinroq o'ting xonalarga. Sizlar xonadonimizga doim sog' bo'lsinlar boshimizga. Yaxshi kunlarimizga doim dadajonimlar bilan boshimizga sog' bo'lsinlar. Shuni o'zi katta davlat bizga. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman, bir marta ayting yana. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Mana shu farzandlarni kamoltirib ulg'aytirishga onajon sizni ham qissangiz qo'shganda, chunki mana tulnari bedor bo'lib aytgan aralaringizga dalajonimizni esa mana shu halol luqma berib, mana shu farzandlarni shu holgacha keltirib kamol toptirgan, kamol toptirishda qissangiz qo'shilgan. Mana shu bir necha yildan buyon mana shu oilani mustahkamligi uchun, oilani tinchligi uchun bir yostiqqa bosh qo'yib qilgan ekansiz. Bugungi shodon kunlarda sizdan ham ajoyib bir tilak eshitmoqchimiz. Avvalo xush kelibsizlar xonadonimizga. Avvalo xush kelibsizlar xonadonimizga. Katta rahmat. Doim boshimizga dadasi sog' bo'lsinlar. Hamisha farzandlarimizni birga baxt kamolini ko'rib yuraylik. Dirtabacham ham aqli sog'lig'i va farzandlar bilishini Allohdan so'rab qolaman. Mana Dilshodbek o'g'limga kattakon rahmat. Boshimizga doim sog' bo'lsin. Bitta o'g'il, mingta o'g'illarni bo'lsin. Nasib bo'lsa o'qishga tayyorlanibdi. O'qishga kirsa, nasib bo'lsa yana bitta surpriz qilamiz. Nasib, Xudo xohlasa. Xohlasa. Rahmat. Tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Boshimga doim sog' bo'ling. Rahmat. Bitta haqiqat joylab qo'yinglar shu yerga. Mana shu farzandingiz tomonidan aytilgan so'zlarni barcha ezgu tilaklarga qo'shilgan holda bugungi shodona kuningiz bilan yana bir marta chin dilimizdan tabriklab qolamiz. Bundan tashqari mana biz bilan ajoyib ayiqlarimiz olib kelganmiza. Bu ayiqlar sizlar bilan bugungi shodona kun egalari bilan raqsga tushishga kelgan. Agar ruxsat bersalaringiz, raqsga tushishga start beramiz ayiqlarimiz. Mayli. Ertaga qaytmaydi, ehush bu kunlarga hech nima yetmaydi. Varumlu dilayman, okur gerkelayman. Siz için bugün şu, çoktan güyleyman. Dede canım bana, ana canım bana. Anamda ikimiz, yeganem bana. Dede canım bana, ana canım bana. Elham yanımda, parvanım bana. Rahmat. Sizlere yoktu mu bugün sürprizimiz? Mesela maaş fazlan darız ne var darız bir can bir de dua kılı verin. İşlerle gitti mi? Hatırlarını yoktu bilen, yakışık günün şirik müşke bize gelin, kudu tadır kısın, kudu kısınlar, hem zor umur bilen. Kira borsa yüzde kudu asrasın canım bacalarım, bir şu vakit hem hamayız kuşkur salingden. Yürüyünler canım bacalarım. Dalgan kuyurman, hiç var. Şu bacalarımın huzurunu görsün, dilim rop edeceğim. Şuna çöp kadar bir ihnat kırıp da dadası şuna keser. Harap tuttu bacakınam, kudu da gelin, bin rahmat. Şu bacağım ilo'yum, çok salamat besin ilo'yum. Bu işe gelin, karım, umuruna düz yoshga kirgan vaqtga ham shu davrda ron surib yurgizsin, shu avrlarni uzoqni ko'rsin bachalar. Amin. Allohu akbar. Rahmat. Bugungi shodon kunlar muborak bo'lsin. Rahmat.